Kaçta? Neye? Salon olmadı mı? Ne? Salon olmadı mı? Ya ha video getir okey. Çıkpala çıkpala sen. Assalomu alaykum do'stlar, Abdulaziz kanaliga xush kelibsizlar. Aziz do'stlar, ko'rayotgan bo'lsanglar, bugun GM avtosaloniga keldik. Anchadan beri so'ragan edinglar, Abdulaziz, GM narxlarini chiqaring, GM narxlarini ko'rsating dedinglar. Bugun shu GM narxlarini ko'rish uchun keldik. O'rtoqlar, nimaga bugun Abdulaziz keldi ekan degan gap sizlarda bo'lishi mumkin. Anchadan beri video roliklarimiz chiqmayapti. 15 avgustdan keyin ko'rayotgan bo'lsanglar, xudo xohlasa ancha yengillashib qoldi. Shu bois biz ham video roliklarimizni boshlaymiz. Do'stlar, albatta kanalda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang, chunki yangi videolar sizlarga birinchilardan kelib turadi. Do'stlar, men avtosalon keldim. Adashmasam, oldingi safar kelganimga qaraganda o'zgarishlar yo'q. Faqatgina bu yerda Capital Bank qanaqadir aksiyasini qo'shgan. Bu haqida to'liq ko'ramiz. Bugun kelganim yana bir nimasi, yangilik eshitib qoldim. Kim ko'rgan bo'lsa, Sobshestva degan joyimizda yozib qo'ygan edim. Shu 3 milliondan 19 milliongacha Uzavto Motors kompaniyasini chegirmalar, ya'ni narxlar tushirilishi yozilgan ekan. Bu albatta hali aniq emas, chunki aniq ma'lumotlar hali berilmagan. Ko'p joylardan shu sud bo'lgani, boshqa bo'lganini eshitdik. Shu bois meni ham aytib qo'yishga lozim topdim. Xo'p, Capital Bankdan ko'rayotgan bo'lsanglar, qanaqadir aksiyalari deyotganim Capital Bank, demak, boshlang'ich to'lovini 20%, kredit foiz stavkasi 24%. Kredit muddati 36 oydan 40 oygacha aksiya deyotgan ekan. Bu aksiyasi nima ekan, do'stlar? Bu qog'ozlarni albatta hali yaqinroq qilib ko'rsatamiz sizga. Xo'p, 2020 yil 6-iyuldan 21 avgustga qadar davom etadi. Xo'p, demak, bu aksiyamizni 6-iyuldan 21 avgustga qadar davom etar ekan. Bu yerda nima ekan, do'stlar? Bu yerda hali rasmlarni qo'yaman va videoni o'tkazmasanglar to'liq qilib tushuntirib beraman hamma mashinalar haqida va avtosalonning o'zini aksiyasi haqida sizlarga tushuntirib beraman. Do'stlar, videoni o'tkazmaymiz. Har doimgidek like bosishni unutmanglar. Sizlar bilan Abdulaziz boshladik. Xo'p, do'stlar, bunaqa bo'ladigan bo'lsa, avtosalon aksiyasi bo'yicha boshlaymiz. Toshkent Devo Center avtosalonidan aksiyalarni sizlarga aytib o'tib ketaman. Xo'p, birinchi bo'lib bu yerda trekkerimiz mexanik korobkasiga aksiyani nima bo'lishi mumkin? Abdulaziz, qanaqa aksiya bo'ldi deyotgan bo'lsanglar, 60% oldindan, 50% oldindan, 70% oldindan yoki de yana 75% oldindan qo'shilibdi. Bular haqida hozir sizlarga tushuntirib beraman. Birinchi mashinamiz Tracker mexanik korobkasiga 60% oldindan to'lov qilinsa, 18 oyga bo'lib berilar ekan. Mashinamizning narxi 189 million 838 ming va oldindan beriladigan to'lov 113 million berilar ekan. Do'stlar, gapni cho'zmaymiz. Balki kimgadir bu trekker mashinamiz qiziq bo'lmasa kerak. Videoni o'tkazmasdan oxirgacha ko'rasiz degan umiddaman. Sababi Capital Bank aksiyasi haqida gapirgan edim. Capital Bank 36 oydan 40 oygacha boshlang'ich to'lovi 20% bo'lgan o'zini kreditlarini taqdim etmoqda. Videomizni o'tkazmang va men oxirida, ya'ni bundan keyin sizlarga tushuntirib beraman, xudo xohlasa. Xo'p, trekkerimiz avtomat korobkasiga 60% oldindan to'lov qilinsa, 18 oyga bo'lib berilar ekan. Bu ham 222 million 150 ming mashinamizning narxi va oldindan 133 million berilar ekan. Xo'p, keyingi mashinamizda Trailblazer. Trailblazer yana kimdir qandaydir boshqacha atiydi. Xo'p, bunimizda 50% oldindan, 60% oldindan va 70% oldindan to'lov qilinar ekan. 36 oyga 50% oldindan to'lov qilsangiz, 36 oyga bo'lib berilar ekan. Mashinamizning narxi, qaytarib o'taman, 398 million. 60% oldindan bersangiz 30 oyga va 70% oldindan bersangiz 24 oyga. Agar nima deydi, 50% oldindan berilsa 199 million va 60% oldindan berilsa 238 million, 70% oldindan berilsa 278 million 600. Buni hisoblab olish qiyin emas, shuning uchun gapni cho'zmagan holda sizlarga tushuntirib beraman. Qaranglar, bu yerda yana bir narsani aytib o'tib ketaman. Trekker mashinamizni mexanik va avtomat korobkasiga 60% oldindan to'lov qilganingizda sizga hech qanaqa bu yerda foizlar qo'shilmayotgan ekan. Faqatgina Trailblazer mashinamizda 50% 60% oldindan to'lov qilinsa, bu yerda qo'shimcha pul, ya'ni qo'shimcha foizlar qo'shilyapti. Keyingi mashinamizda Malibu Turbo
2 ya'ni 2 litrligini aytishyapti. 75% oldindan to'lov qilinsa, mashina 18 oyga bo'lib berilar ekan. Mashinaning narxi 311,124,000, oldindan 233,343,000 to'lanar ekan. Va Malibu Turbo 1.5 ya'ni 1.5ligi oldindan 70% to'lov qilinsa, 18 oyga bo'lib berilar ekan. Mashinaning narxi 278,322,000. Xo'p do'stlar, bu yerda Trailblazer'imiz 70% oldindan berilganda hech qanaqa qo'shimcha qo'shilmaydi. Malibu Turbo 2.0 ga 75% oldindan berilganda hech qanaqa qo'shimcha qo'shilmaydi. Malibu Turbo 1.5 litrida 70% oldindan berilganda hech qanaqa qo'shimchalar qo'shilmaydi. Bu yerda ko'rsatilmagan. Do'stlar, shu tariqada yana bir narsani eslatib o'tib ketaman. Avtosalon nomerlarini ekranda ham qo'yamiz, opisaniyada ham bo'ladi. 71 kodi bilan 207-59-59. Xo'p, menimcha ko'pchilikni qiziqtirgan bo'lsa kerak. Capital Bank o'zini aksiyasini uyushtirmoqda. Aksiyasi 2020-yil 6-iyuldan 21-avgustga qadar davom etadi. Menimcha bu video chiqqandan keyin ko'p vaqt o'tmasa kerak. Boshlang'ich to'lovi 20% ekan, kredit foiz stavkasi 24%, yillik kredit muddati 36 oydan 40 oygacha bo'lib berilar ekan. Xo'p, endi qiziq joyi. Avtomobillar turlari bo'yicha foiz stavkalari va muddatlari haqida men sizlarga tushuntirib beraman. Xo'p, bu yerda birinchi mashinamiz Trailblazer turibdi. Narxi 398,000, hozirgina aytdim. 24% yillik foizi, boshlang'ich to'lov 20% va bu yerda misol uchun 79,600 oldindan bersak, 40 oy muddatda bizga oylik to'lov 11,639,350. Sug'urtalar ham qo'shilar ekan bu yerda. Bularni batafsil ko'rsatmayman, ekranda rasmlarini o'zingizlar ko'rib olasizlar. Trekerlarimizga ham bor albatta. Treker avtomatik korobkasi 222,150,000 narxi, yillik foizi o'sha 24, boshlang'ich to'lov 20. Ya'ni 44,430,000 berilsa, bu ham 40 oyga 6,496,000dan bo'lib berilar ekan. Trekerimiz mexanik korobkasi 189,838,000 mashinaning narxi, yillik foiz 24, boshlang'ich 20. 37,967,000 boshlang'ich to'lov beriladi va 40 oyga 5,551,000dan bo'lib beriladi. Va sizlarga qiziq joylari, xo'p, Abdulazizbek bu yerda Trekker Trailblazer'dan gapiradi. Arzonroq mashinadan ham gapiring deb kutib o'tirgan do'stlarimizga Cobalt mashinamizni Breeze 15,390,000lik pozitsiyasidan aytaman sizlarga. Oldindan to'lov 20, yillik foiz 24, oldindan 20% beriladi. Mashinamizga demak 23,078,000 oldindan berilsa, mashinamiz 36 oyga bo'lib berilar ekan va 3,621,000dan oyma-oy berilar ekan. Xo'p, demak, keyingi mashinamiz Nexia. Adashmasam, Nexia 3 avtomat korobkasi ekan. Avtomat korobka pozitsiyasida Breeze 6,429,000. Yillik foiz 24, oldindan to'lov 20% oldindan beriladi. Mashinamizdagi 21,285,000. Так, 21,285,800 oldindan beriladi. 36 oy muddatga 3,340,000dan oyma-oy to'lab berar ekansiz. Xo'p, keyingi mashinamiz Nexia Elegant avtomati bu. Elegant avtomati bu ham Nexia 3. 108,850,000 mashinaning narxi, 24%, buni bildinglar. Hammasi 24%, yana esimdan chiqib qolgan bo'lsa, 24% va oldindan 20% beriladi. Bu mashinamizga 21,770,000 so'm oldindan 36 oyga bo'lib beriladi. Oyma-oy 3,416,000 so'mdan bo'lib berilar ekan. Keyingi mashinamizni Nexia, bu ham Nexia 3 avtomat Elegant Plus, ya'ni Elegant avtomat Plus pozitsiyasida 109,025,000 so'm mashinamizning narxi, oldindan 20%, yillik foiz 24, 21,805,000 oldindan to'lov qilinadi. 36 oyga bo'lib berilar ekan 3,421,000 so'mdan. Keyingi mashinamiz yana Nexia 3, bu ham Nexia AV Elegant, bu Elegant avtomat, ya'ni Elegantning o'zi.
1,8,785,000 moshinaning narxi 24% yillik foizi 20% oldindan 21,757,000 ya'ni 21,757,000 oldindan to'lov 36 oyga bo'lib berilar ekan 3,414,000 so'm oyma oy. Hop, navbat eng qiziq joylari bu ham Sparklarimizga keldi. Sparkimizni 92,821,000lik pozitsiyasi. Bu Sparkimizga bu ham 24% yillik stavkasi va 20% oldindan 18,564,000 oldindan berilar ekan. 36 oyga bo'lib beriladi. 2,913,000 oyma-oy. Keyin Sparkimiz Elegant Avtomat Plus pozitsiyasida 94,249,000 ekan mashina narxi va bu yerda 24% shu yillik foiz 20% oldindan bo'lsa 18,849,800 36 oyga shunda 2,958,000 dan to'g'ri kelyapti. Hop, keyingi mashinamizni oxirgisi desa ham noto'g'ri bo'lmaydi. Spark R2, ya'ni R2 Ravon 2 bu hamma bilsa kerak. Bu yerda qog'ozda yozilgan shuni o'qib ketaman. Elegant avtomat ekan. Bu mashinamiz 95,895,000 tan narxi, ya'ni mashinaning o'zi. Shunda yillik foizli 24 va oldindan 20% yana qaytarib o'tib ketaman, chunki kommentariyada xato kamchiliklar bo'lib qolmasligi uchun mashinamizga oldindan 19,179,000 beriladi va 36 oyga round 3 milliondan bo'lib berilar ekan. Xo'p, bu yerda kredit adelini nomerlarini ham aytib o'tib ketaman. Bu yoqda Muhammad ismli do'stimiz 90lik 370 900, Hasan ismli do'stimiz 90lik 805 70 87 va Yusufbek 91lik 788 0803. Tez aytib o'tib ketgan bo'lsam, albatta bu ismli do'stlarimizni opisaniyalarda nomerlarini qoldiramiz. Xo'p, bu yoqda narxlarni aytmaganlarimiz bo'lsa, men hozir to'ldirib o'tib ketaman, sababi narxlar bo'yicha qog'ozni ham olganman, chunki busiz bo'lmaydi. Bu yerda adashmasam narxlari yo'q labuimizni, ya'ni labudan boshlaymiz. Labuimizni aytmadim. Labu bu yerda hech qanaqa aksiyasi yo'q, hech qanaqa kredit balki bo'lishi mumkin, lekin aksiyada yo'q. Shuni aytib o'tib ketamiz. Narxi 79,198,000, Damasimiz 75,928,000 va Damas Deluxe pozitsiyasidagi 78,283,000. Sparklarimiz haqida aytdik, Cobalt'larimizni ham aytdik, Lacetti'larimiz yo'q, Lacetti'larimizni aytamiz. Lacetti bu yerda 6 degan pozitsiyada 114,449,000. Lacetti metan gaz baloni, ya'ni gaz baloni o'rnatilgani bilan pozitsiyasi 123,287,000. Lacetti L Comfort Plus 115,607,000, L Comfort G Plus 124,445,000 va oxirgi pozitsiyasi L Elegant Avtomat Plus 138,126,000 so'm ekan. Equinox mashinamiz 349,000, qolganini aytdik. Do'stlar, menimcha bu yerda yaxshiroq o'zgarish bo'lgan. Agar ulgurib qolsanglar, balki kimdir eshitgan, balki kimdir eshitmagan, yana bir qaytarib o'taman. Capital Bankni aksiyasi 21 avgustgacha sanalarini ko'rib, keyin bezovta qilishni maslahat beraman. Shu joyini to'ldirib o'tib ketdim. Do'stlar, agar video yoqqan bo'lsa, albatta like bosishni unutmang va kommentariyada o'z izohlaringizni qoldiring. Kanalimizga obuna bo'ling. Xudo xohlasa, keyingi videolarda ko'rishguncha salomat bo'lasizlar.